Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda, xo'p, katta traktorlarimiz uchun, mini traktorlarimiz uchun orqasi vomli 1.80lik, 1.60lik frezalarimiz keldi. Materiallari qalin, sifatli. Mana, reduktorlari ham вообще baquvvat, zo'ridan keldi. Xudo xohlasa, sotuvga qo'ydik, yig'ilgan, tayyor holatda. Mana shunaqa kardoni bo'ladi komplektida и o'zi alohida bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 90lik 005 41 45, 90lik 370 02 80 nomerlariga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldirib ketamiz. Narxlarini yozib o'tib ketaman. Bundan tashqari barcha texnikalarimizda kvadrotsiklimiz, Муравей, спецжатка, 254 motobloklarimiz, har xil texnikalarimizda bor. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kelaverasiz, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Faqat ertalab soat 8:30dan kechqurun soat 7gacha bemalol telefon qilishingiz mumkin. Undan keyin dam olamiz, telefonni ko'tarmaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklarni bosamiz, bangillatamiz.